Qadrli kuzatuvchilar, uchastka so'ragan obunachilarimiz uchun Buxoro shahar Shayxoncha mahallasida joylashgan 7,5 sotix maydonga 2 qavatli uchastkani ko'rsatib o'tamiz. Uchastkamiz qurilishi yakunlangan, faqat remont qilib kirsalaringiz bo'ldi. Mana bu oldi darvozaxona qismi. Buni to'liq manzili sizlarga tushunarli bo'lishi uchun oldinda o'tgan yo'l trassa ko'rishlaringiz mumkin. Trassadan Greta maksimum chiqsa 500 metr masofada joylashgan. Ot choparga ketaverish yo'li Gazlinskiy shosse nimaga bormasdan Delfinga ot choparga bormasdan yo'ldan 500 metr shunaygina kirib kelasizlar. Mana bu yerda esa Buxoro shahar ruhiy kasalliklar shifoxonasi. Shu shifoxonani ro'parasida qurilgan uchastkamiz 17 avtobus ham mana bu yerdan kelib ketar ekan. Mana bu ko'rib turgan ostanovkamiz 17 avtobusni kelib to'xtaydigan manzili ekan, ya'ni putaki deyiladi. Mana shu hozir uchastkamizni ichiga kirib videoni davom ettiramiz. Uchastkamiz 2 qavatli bo'lib, anchagina katta maydonga qurilish qilganlar. Tepalarda ko'rib turganlaringizdek plitalar qilingan. Uchastkamizning balandligi 3,5-4 atrofida bemalol 3ta 4tagacha yengil avtomashina sig'adi taxlasalaringiz agar. Yoki mana oldinlarini yopib, как zamonaviy stilda bu yerni o'zini ham tepli pol qilib yoki burushchatka qilib taxlab, katta xol o'rnida foydalansalaringiz bo'ladi. Yana bir yaxshi tomoni uchastkamizda zadni xod mavjud, ya'ni orqa kiraverish eshigi mana ochiq turibdi o'zi. Yaqiniga borib uni ham ko'rsatib o'tamiz. Bu yerda darvozaxonadan kirib kelishlaringiz bilan birinchi katta zal chiqadi oldlaringizdan. Zalimizni eni 5,5 ga, uzunligi 13 metr. 13 ga 5,5 li mana shunaqa shikarni zal qilganlar. Zaldan bu yoqqa ichki qismiga o'tiladi. Elektromontajlarni ham qilib qo'yibdilar mana, simlari chiqib turibdi. Ichki qismida bu yerda alohida koridor, 2ta yotoqxona, bittasi detski, bittasi vzrosli va bu yerda ichki sanuzel. Bu yerda oshxona qismi, oshxonamizning ichida alohida bu yerda xohlasalaringiz pishir tushir qismini ichkarida qilasizlar, yo bo'lmasa bu yerni kladovka o'rnida foydalanasizlar. Xohlasalaringiz bu yerda pishir tushir qilib, bu yerda chiqib ovqatlansalaringiz bo'ladi yoki bu yerni kladovka o'rnida foydalanishlaringiz mumkin. Uchastkamizda uncha katta bo'lmagan, lekin ixchamgina unumdor yer maydoni mavjud bo'lib, ushbu yerimizda juda ham ko'plab mevali ko'chatlar bor ekan. Zaldoda deysizlar, shaftoli deysizlar, mana bu yerda mana uzumlar tok. Xo'p, bundan tashqari yana kesalaringiz o'zlaringiz guvohi bo'lasizlar, ko'plab mevalari bor. Mana bu yerda tashqi sanuzel, ya'ni obshi ko'chadagi hojatxona. Mana aytib o'tganim orqa darvozasi zadni xot uchastkamizga ko'rishlaringiz mumkin. Mana bu o'sha video boshida ko'rsatgan trassamiz Gazlinskiy shosse chiqsa 500 metr bo'lmasa undan ham yaqinroq. Orqa xotdan shunday kirishlaringiz bilan ikkinchi qavatga ko'tariladigan zinani oldiga mana bu yerda naves taxlab o'tadigan yo'lak qilsalaringiz bo'ladi. Oyoqda aylanib burushchatka qilib yoki beton qilib shu yer orqali o'tib ko'rsatamiz. Bu tomon orqali o'tib olamiz. Mana o'z zinamizni oldida bizda bu ikkinchi qavat ko'tariladigan zina geobrazni qilib tayyorlangan. Bu tomonda mana shifoxona bo'lsa agar, bu tomonda yo'l. Mana bu ikkinchi qavatdan tashqi manzara juda ham ajoyib, bahavo, toza joylar. Asosiysi shahar hududiga kiradi. Buxoro shahar Shayxoncha mahallasi. Ikkinchi qavatimizda ham darvozaxonaning ustini kattaligi qancha bo'lsa, xuddi shu kattalikda katta xol, faqat shu darvozaxonamizning ustki qismini, ikkinchi qavatining ustki qismi mana bunday ko'rib turganlaringizdek bollov qilingan ekan, ya'ni cho'pda ishlov berilgan tepa qismiga. Qolgan joylari hamma yo'q. Tepa qismi ham plita qilingan ekan. Bu yer kattagina xol. Bu tomonni ham proyekt xuddi shunday ketgan. 5,5 ga 13 uzunlikdagi katta zal, mehmonxona. Bu yerda xol, mana bu g'isht chiqib turgan joydan ogrejeniya olinadi, ichkarida sanuzel bo'ladi. Sanuzel uchun bu yerda hozirda mana kanalizatsiya turbalar uchun teshiklar qoldirib o'tganlar. Bu yerda 2ta xona qilishlaringiz mumkin.
o'sha pastdagiday bitta deysizki bitta spalni qilishlaringiz mumkin. Bu degani ikkita oila bemalol hech qanday qiyinchiliksiz maza qilib yashaydi. Birinchi qavatda bitta oila, ikkinchi qavatda yana bitta oila. Ya bu yerda ikkinchi qavat uchun oshxona qismi, agar yo bitta oshxona pastdagi yetadi desalaringiz, bu yana bitta kattagina yotoqxona bo'ladi sizlar uchun. Uchta derazali. Mana shu uchastka do'stlar, proyektlari juda ham ajoyib. Mana o'zimni havasim ketdi. Agar xonalarini sanaydigan bo'lsalaringiz, agar 1 2 3 4. Ikkinchi qavatda 4 ta xona, pastda esa 3 ta xona, bitta oshxona, sanuzillari tepada ikkinchi qavatda bitta sanuzil, birinchi qavatda sanuzil va tashqi alohida hojatxonasi bilan umumiy 3 ta sanuzildan iborat va ikkinchi qavatda bunaqa katta hol plus darvoza xonasi ham anchagina katta, uni ham hol o'rnida foydalansalaringiz bo'ladi. Videomizni kattaroq maydonga ega mana shunaqa shikarni uchastka izlab yurgan tanishlaringizga jo'natinglar. Manzili ham ajoyib joyda joylashgan ekan. Mana bu yer 17 avtobusning bitagi. Mana gap ispoti bilan deganda avtobusning o'zi ham kelyapti mana. 17 avtobus shu yerdan o'tib qaytadi. Ko'rib turganlaringizdek.